Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir. Shartli mijoz ortidan kirib borgan tezkor guruhni bir nechta ayollar massaj saloni foyasida kutib olishdi. Aftidan guruh tadbir o'tkazgan vaqtda mijozlar soni kamaygan. Salonning ikkinchi qavati ko'zdan kechirilganida shu yerda ham ishlaydigan, ham yashaydiganlar uchun sharoit yaratilgani ma'lum bo'ldi. Ko'rinishidan sharoit emas u, har holda ko'rpa to'shak qilib yotishiga joy qilingan. Ayol kishi bo'lgan joyda foyas chiroy bo'lguchi edi. Biroq tartibsizlik, sigaret quti va qoldiqlari, ryumka va chiqindilar buni aksini ko'rsatib turibdi. Salonni o'zida ham, xonalarda ham tartibsizlik, axlat uyumlari, sigaret qoldiqlari ko'zga tashlanadi. Xonalar o'rganilayotganidan foydalanib, shartli mijoz bilan shahvoniy xizmatga kelishgan va pullarni olgan massajchi ayol juftakni rostlab qorishga harakat qilibdi. Uni yuk taqini yig'ishtirib ketayotgan joyidan ushlab kelishdi. Yonidan olingan pullar solishtirilganida esa ro'yxatga olingan pullar yetarli emasligi ma'lum bo'ldi. 89-98. Mana 89-98. Bo'l, buni oling, bu yoqqa qo'ying. Keyingisini. 66-13. 66-13. Tak, 66-13. 66-13. Nomi necha? Hozir. Kimman? Mana 66-13. 590. Aha. Tak, 13-18. Mana 13-18. Oho. Tak, bu necha? 44. 05-44. Tak. 05-44. Mana 05-44. 05-934. Aha. 55-15. Mana birinchisi 55-15. Qolgan pul qanchasi? Ayol qolgan pulni qayerga yashirgani yoki kimga bergani haqida ma'lumot bermadi. Shundan so'ng salonda bo'lgan har bir xodimni ko'rikdan o'tkazishga to'g'ri keldi. Menga ushlagan pulni oldim bo'l. Hop, kim olgan? Qolganini berdim sizga. Qani qolgani? Qolgan pul qani? Kimga berdingiz? Shuni aytsin bo'ldi. Bu doridan. Men kirdim sizga massajga. O'sha qizdami? Shuni aytsin. Pulni sizga berdim. Men pasport toping qanday bo'ladi? Bitta turib chiqdi ko'krigida. Turib emas, usib qo'yila oldin. Tekshirtiraman. Mana doktor turibdi. Kirgan qiz bormi sizga? Mana o'zini tekshirsa. 700 ming qo'lingizga berdimmi? A, men bilan kirmadingiz. Xo'p. Bilmayman. Sizni qo'lingizga berdim. Bitta nechta pul ekan? Ishlar idorasi xodimning qonuniy talabiga bo'ysunmagan ayol ko'rikdan o'tkazilganida uning kissasidan shahvoniy xizmat uchun berilgan pullarning qolgan qismi kelib chiqdi. Men sizni ogohlantira olmayman hozir. Meni qonuniy talablarimga bo'ysunmaydigan bo'lsangiz, ma'muriy javobgarlik to'g'risida ko'rsatib, 194-moddasini buzgan bo'lasiz. Sizga nisbatan qonuniy chora ko'rishimiz kerak bo'ladi, xo'p? Men qonuniy talabimni bajarasmi yo'qmi? Okey, buyurun joy egasi kelsin. Meni qonuniy talabimni bajarasmi yo'qmi? Nimaga? Bajarmaysizmi? Men oxirgi marta so'rayman, bajarasmi yo'qmi? Voqea joyiga profilaktika inspektori jalb etildi. Hozir yetdi. Xo'jayin chaqirasiz. Biz karantin qoidalari umuman rioya qilmasdan ishlayotganda, itin xizmatlarini tavsiya qilyapti klientlarga. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 24-moddasining 2-chi qismi bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzib berasiz. Qizlarni saralash guruhiga olib ketamiz. Hammasini ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 190-moddasi bo'yicha hukm qilamiz. Ma'lum bo'lishicha, pullarning yarmini cho'ntagiga urgan ayol vaqtincha ish boshqaruvchilik qilib turgan. Fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritish, huquqbuzarlik yuzasidan dalolatnoma rasmiylashtirish va chora ko'rishni ta'minlash uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelindi.